Assalomu alaykum, Changan servis obunachilari. Bugungi kuninglar xayrli va barakotli bo'lsin. Biz ishlarimizni boshlab oldik. Changan mashinamizni motor hadoyini qilganmiz. Ko'rishinglar mumkin, mashinani motori masla turibdi. Bunaqa sifatli ishlar faqat Changan servisda bo'ladi. Yondagi mashinamizni bozorga tayyorlatganmiz. Bu mashinamizni 0 dan 100gacha motorini maydalab yig'ib qo'yganmiz. Hozir ko'rishinglar mumkin. Bu mashinani ham motori masla turibdi. Bu mashinani ham motor qilitganmiz. Ichkaridagi mashinamiz Changan mashinasi, 98 talik. Bu mashinani ходовой qilitganmiz. Obunachilar, bunaqa sifatli videolarni yo'qotib qo'ymaslik uchun albatta Changan servisiga obuna bo'ling. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastga nomerlarimizni qoldiramiz, o'shanga aloqaga chiqishinglar mumkin. Xayr, sizlar bilan Changan servis bo'ldi.